Mamlakatni taraqqiyoti uchun soliqlarning o'rni juda ham muhim. Nima uchun bizda bugun migrantlar xorijda ishlab topgan daromadni soliq to'lamasligi kerak? O'zbekistonni taraqqiyoti uchun kimga soliq to'laydi? Bizda faqatgina hozir migrantlarni o'sha ishlayotgan joyida oilasiga jo'natgan pulini ushlab biz hisob-kitob qilyapmizki, shuncha pul aylandi. To'g'ri, bu ham yaxshi albatta. Pul sifatida kelyapti. Buni ham tan olishimiz kerak. Lekin u sizni oilangizga jo'natilgan. Undan soliq to'lanayotgani yo'q. Uni mamlakatda taraqqiyoti uchun ishlatilyapti. O'shaning uchun men taklif qilgan bo'lardim. Kelinglar, endi yana ham vatanparvarroq bo'laylik. Migrantlar ham o'zini sog'lig'ini mamlakat taraqqiyotiga to'lasin.